Alaykum, azizlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlar? Ular Sifat Tekstil deyiladi. Hozir Gentra deyiladimi o'zi? Ha, biz Gentrani haqiqiy uni qaranglar. Uni qaranglar, yaxshilar, sizlar uchun xizmatda mana mashina. Bekilibdi, bekilibdi. Mana uni qaranglar, yaxshilar. Hammasi Sifat Tekstildan eng mana bunday qilib turib, hozir shuni qilsak, borib hamma eshiklar ochiladi. A to'kilchi qani? To'kilchi qani? Iyo, bu вообще bekilibdi bu. Bir narsa qilamiz, ochamiz. So'mlari yo'qmi? Mana, yaxshilar, mana to'kilishi. Ha, kimga qanaqadir tovarlar kerak bo'lsa, ha, Sifat Tekstilni hamma filialiga borib olaverasizlar, xudo xohlasa. Viloyatlarga доставка bo'lib chiqib ketadigan pochtalarimiz, azizlar, biz hozir tapchka zavodga kirib, mana tapchkani ham olib chiqdik va nihoyat mana pastellarimiz sexdan tikilib tayyor bo'ldi. 39 minglik ko'ylaklarimiz tikilib tayyor bo'ldi. Mana bunaqa подростковый gacha to'rttali размер, yangi modelda, yangi fasonda futbolkalar chiqdi. Juda ko'pchilik so'rab turib futbolkalarni. Pastellarni mana bir kishilik, kishiliklarni eng натуральный, четкий цвет lari va hamma mahsulotlar, hamma mahsulotlar to'la to'kis. Xudo xohlasa, azizlar, charchamanglar. Hop, ekranda nomer turibdi. Shu ekranda turgan nomer mana buni 903 04 07 90 kodi bilan bir Qo'qon filialimiz. Endi qolgan filiallarga o'tib bemalol olaverasizlar. Yaxshilar, charchamanglar, sizlar uchun Sifat Tekstil xizmatda.